Той забыл, что надо, но вдруг мне кто-то приз. И вся эта громада сломалась без него, без ринтика. Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, hurmatli obunachilar, sizlar bilan har doimdek Kamina Alisher. Aziz do'stlar, mana bugun sizlarga Sankt-Peterburgdagi eng chiroyli bo'lgan joylardan biri Ermitajni ko'rsataman sizlarga. Shu fursatdan foydalanib bugun 8-mart, 8-mart xalqaro xotin-qizlar bayrami munosabati bilan barcha ayollarimizni bayram bilan tabriklayman aziz do'stlar. Ayollarımız, hamma opa singillarimiz, onalarımız sağ bo'lsin. Bugün kuzatishda davom etingizlar. Xudo xolasa sizlarga shunday chiroyli joylardan fotosnimkalar ko'rsataman. Xudo xolasa bizdan qoling. Qanonda do'stlar, tomosha qilamiz, ketdik. Do'stlar, mana shu Ermitaj bo'ladi. Juda ham chiroyli, juda ham katta joy. Bugun endi bayramligi uchun yopiq ekan. Ichiga kirish niyati bor edi. Bugun imkoniyati yo'q, boshqa kunlar ochiladi. Ochilganda ham hozir через onlayn bilet sotib olinyapti. Onlayn orqali shu soatiga kelib kiriladi. Shunday. Mana shu hozir mana o'rtada katta nima turibdi. Mana juda ham katta площадь, yer odamlar aylanib. Mana shunday qilib yurishadi. Ob-havo ham juda ham yaxshi. Quyosh issiq. Alakana minus 5 minus 6 gradus bo'lsa ham, lekin quyosh yaxshi. Sankt-Peterburgning eng bir chiroyli joylardan biri. Juda ham katta площадь, mana bir mana odamlar aylanib yuribdi. Bir tomonda militsiyalar turibdi. Xullas mana. Mana. Hozir yaqinlashtirib ko'rsataman. Shunaqa joy. Hozir mana buni ham yaqinlashtirib ko'rsating. Tepasida. Mana. Yon boshidan ko'rsatayapman, xullas. Shunaqa. Mana bu Ermitajni ham yaqinlashtirib. Yaqinroq keldik. Otlar, imperator. Mana ham chiroyli joy. Mana bu yerda imperatrisalar bor. Mana yuribdi. С праздником. Я Катя. А вы откуда? Такой миленький. Жена-то есть? Да, жена. Катя, жена, жена сзади. Давайте. Давайте. Я королева.
Так, mana do'stlar, hozir biz ko'prik ustidamiz. Mana bu Neva daryosi yarimimiz o'yatgan o'rtasi erigan. Mana tomonlari juda ham katta. Odamlar mana yuribdi. Ko'rinyaptimi yo'qmi? Xullasi, odamlar yuribdi. Bu taraflar erimagan muzlab yotdi. Mana bu o'rtasi suv erigan. Mana Ermitaj. Mana ko'pir. Аврора. Так. Пошёл к этому. А, вот залёт запрещён деген. Лекин. Мана шунча адамлар бу чекасдан нары чекасыга өтүптү. Запрещамыз мы кан. Кеттик мы. Аза. Мана Петра Дворцовый площадь. Всё-таки согласен, конечно, так. Mana snegoxod vazdushniy varrakla aylantirib keladiganlar. Patrul. Ya, tabii ki şuna çek. Xullas. Xullas mana. Ketdik adamlar yürüyen taraftan yürüyek. Başka yerden yürümeydik. Neva'nın üstünden yürüpmiz. Endi şu Sankt Peterburg'a kez Neva'nın üstünden yürüme, ketme, ketmez gerek. Yürüp ötüşümüz gerek kesin. Mana. Bu bir attı. Var. Tagimizda suv Neva daryosi. Bular. Bular sotmaydi bular. Так, mana Nevani ham kesib o'tdik. Oo, mana yerda. Muzlar tez chiroyli qilib qo'yibdi.